Ofarin do'stim, bu kun millatni bedor aylading. Kim raqib hushyor berib, do'stlarni hushyor aylading. O'zgalar sotdi vatan, o'zni xaridor aylading. Naqdi jonim sadqadur deb azmi bozor aylading. Yo kafan ustimda bu gupim deb izhor aylading. Ham kedirmoq qomating dushmanga ko'p or aylading. Maskaningni ko'rkanlarda yotib g'or aylading. Barakallo shuhrating dunyoda yodgor aylading. Barakallo shuhrating dunyoda yodgor aylading. Qancha gezding ko'y sof Mirzo ulangni tog'ini, qop-qorong'uda qolib topmay chiroqning yog'ini. Otimu tong deb sanab yo'ldu saharlar chog'ini. Anda ham dushman quyib qopqon bila qarmog'ini. Aldabon pul va'da ko'p qarg'a quzg'unni zog'ini. Der eding bo'lsam tirik berma vatan to'prog'ini. Kim bilar erdi o'shal holatda dilning dog'ini. Barakallo toqatingga ranji ozor aylading. Barakallo toqatingga ranji ozor aylading. Necha bor chiqding urush maydoniga ot o'ynatib, oldingda bo'ldi shahid yoronlaring ko'z o'ynatib. Yo'q edi imkoni pul olsang kafan anga sotib. Bo'ldi ko'p ayyomi shom anda qorong'u kun botib. Topshirib to'proqqa kelding, kechalar ko'mding yetib. Och qarin bug'doy qovurmoch, noni qoq choy qaynatib. Ofarin boz ertaga jang, o'zni tayyor aylading. Ofarin boz ertaga jang, o'zni tayyor aylading. Faryobdin to Samangon qatnading chandin yurib. Bovafo yoronlaringni yoningda birgashtirib. Charchading bir muncha dam otga samon arpa berib. Cho'butun yoqding alavjam aylading yerdan terib. Qor yax ko'ylakni ho'l qildi haroratdan yerib. Qolgani issiq badandi o'zi ketgay deb qurib. Ertasi yetsa kerak deb yo'lga tushding ot surib. Qo'l uzatding har tomon yo'q bo'lsa ham bor aylading. Qo'l uzatding har tomon yo'q bo'lsa ham bor aylading. Xabar erding hamisha har tomonlarga qarab. Bir bo'lib tolibga hamdam hamda Pokiston arab. Checheni, Panjob, Kashmir jumlasi ko'rsang so'rab. Bir qo'li roket qavolda, bir qo'li kebal burab. Go ilondek zahrila, go ajdahodek g'arqirab. Jumlasini jam qilib ko'mding ajab jorib kurab. Javhari tobish qilib qo'lingda shamshir yildirab. Ofarin bu ajdaholar manzilin g'or aylading. Ofarin bu ajdaholar manzilin g'or aylading. Do'stim, bu kun tarixga berding imtihon. Jumlaga sobit erur bu, lof emas qilsam bayon. Desa bo'lg'ay ushbu kunda Rustami asri zamon. Hasrati anduh bilan dushmanlaringni bag'ri qon. Nechasi begonalar darvozasiga posibon. Saqlasin yo Rab sani bir sulmadat mundin buyon. Saqlasin yo Rab sani bir sulmadat mundin buyon. Bevafo do'stlar uchun ko'p dilni afkor aylading. Bevafo do'stlar uchun ko'p dilni afkor aylading. Chiqmasin yodingdan, ey do'stimni ko'rgan kunlaring. Tog'u toshlarda yurib tinmay azob ko'rganlaring. Do'stlaring qilmay madad, afsusda o'ltirganlaring. Rasta do'kon qo'yib paykolni qildirganlaring. To'y tomoshalar qilib xursand kuldirganlaring. Ko'p nasihatlar bilan oq yo'lni bildirganlaring. Shuncha zahmatlar chekib rangingni so'ldirganlaring. Bu sabab bergan Temur boboni takror aylading. Bu sabab bergan Temur boboni takror aylading. Bo'ldi ma'lum safhai tarixga, do'stim, g'ayrating. Yayradi olam yuziga ancha shonu shavkating. O'chmasin avroqi daftar to qiyomat bu oting. Ketmagay behuda inshaalloh bu chekkan zahmating. Ko'p umidvordur hanuz ham bu ezilgan millating. Piru chiltanlar bo'lib doim madadgor ulfating. Maxfiyo tarixda yodgor bo'lsa bu yozgan xating. Vasfiga do'stimni qancha nazm ash'or aylading. Vasfiga do'stimni qancha nazm ash'or aylading.